pomidordanmidi chunki pomidor yaxshi ko'rardi e, man mana shun işte, emiar ishlatishim shartmi yoki nimaga ishlatishim kerak vo to'g'ri aytyaptilar vo mana shunaqa bo'lardi agarda men yaxshi o'qituvchi bo'lsam bu liyffak orqali bo'lgan deb o'ylayman futbol ko'rishni yaxshi ko'ramiz futbolni jinnisimiz realni muxlisimiz real yoki liverpulni muxlisimiz trenddagi komandalara endi hozir bular whatsap bugun sizlar bilan ingliz tiliga qaysi tur mavzuli yoki grammatika listening reading yoki speaking oshirish to'g'risida emas umuman o'zi o'rganish jarayoni to'g'risida gaplashamiz va man shu paytgacha o'rgangan ba'zi liyfhaklarimni sizlar bilan share şey qilaman qani ketdik bo'lmasam birinchi maslahatim ya'ni birinchi liyfhakim shu uh, learning is a lifelong process learningya'ni biza nimadir narsa o'rganadigan bo'lsak biza buni butun umr o'rganamiz ya'ni nimadir narsani o'rganib bo'lib bo'ldi man buni o'rganib bo'ldim endi to'xtataman deyolmaymiz nimadir narsani o'rgandik mana misol uchun ingliz tilini zo'r o'rgandik uppr intermeitga chiqdik zo'r чеи gaplashyapmiz grammatika hammasini bilamiz va biza endi keyingi etapga o'rganamiz ya'ni xuddiki nativ speakerlarga o'xshab gapirishni boshlaymiz netive spekerga o'xshab gaplashishni boshlaganimizdan keyin unda upper intermediate levelimizga qaraydigan bo'lsak a bu oddiy narsa bo'lgan ekanu deymiz keyin speaker o'xshab gapirgandan keyin ana endi biz akademik gapirishga harakat qilamiz xuddi anu professor olimlar yoki o'qimishli ko'p kitob o'qiydigan odamlar gaplashadi-ku, gaplashadiku har xil terminlar bilan такой krutoy frazalarni ishlatishadi ana endi biz o'shunaqa gapirishga harakat qilamiz o'zimizni o'shanga o'rgatamiz endi uni o'rgangandan keyin mundoq qaraymiza deb, man shu paytgacha ko'chicha gapirib yurgan ekanmanu deymiz ya'ni ko'rganinglarde bu narsani oxiri yo'q har doim nimadir o'rganyapmizmi buni oxiri bo'lmaydi uni ustida qayta qayta ishlashimiz kerak bo'ladi demakki nimadir narsa o'rganish misol uchun ingliz tili o'rganish bo'lsin ingliz tili o'rganish hech qachon -hı to'xtamas ekan demak biza bu narsani nima qilishimiz kerak bu lifelong processni enjoyable qilishimiz kerak ya'ni bu protsesda biza прosta maktabga borib yoki darsga borib o'qituvchini eshitib keyin uyga kelib homeworkimizni ochib uyga vazifa qilish emas ya yani buni biza e, buni ichiga bu protsesi ichiga biz uchun yaxshi ko'rgan biz uchun sevimli bo'lgan qanaqadir aktivitilarni qo'shishimiz kerak bo'ladi misol uchun ashula eshitishni yaxshi ko'ramizmi bo'ldi ingliz tilida ashula ya'ni bu aktivi bitta qismida ingliz tili ham bo'lsin va bu orqali biza ham o'rganamiz ham maza qilamiz yokiki futbol ko'rishni yaxshi ko'ramiz futbolni jinnisimiz futbolni ingliz tilida ko'raylik yoki ani haylaytrlari bo'ladi yoki futboldan keyin ikkita e, ekspert chiqib uni u futbolni analiz qilishadi mana shu analizlarini ingliz tilida ko'raylik bu orqali biza ham listeningimizni oshiramiz hamda uni ko'rayotganda mazza qilamiz misol uchun realni muxlisimiz yoki liverpulni muxlisimiz trenddagi komandalar endi hozir bular bularni ekspertlar qanaqa analiz qilayotgan bo'lsa bizar mazza qilamiz ularni vo mana mani komandam to'g'risida gapiryapti deb va ayni vaqtda o'zimiz bilmagan holda ingliz tilimizga ham qanaqadir kontributia qilgan bo'lamiz yokiki deylik bu futbol komandalar to'g'risida yoki bu futbol matchi to'g'risida biza onlayn newsdagi gazetalarni o'qishimiz mumkin bo'ladi bu orqali biz readingimizni oshiramiz oshirgan bo'lamiz nimadir narsani o'rganish bu butun umr davom etadi va biz uni enjoyable qilishimiz kerak ekan o'zi aslida tilchalik disloyal bo'lgan boshqa bitta narsa yo'q agarda sizlar e, tilni praktika qilishni to'xtatsangiz, u sekin sekin esinglardan chiqishni boshlaydi ya'ni ingliz tilini o'rganinglar zo'r o'rgandinglar oxirgacha o'rgandinglar o'rgandim deb to'xtatib qo'yadigan bo'lsangiz, unda e, ozgina vaqtdan keyin ko'rasizlarki u narsa uji esingizdan chiqishi boshlaydi shuning uchun e, til bizaga vafosiz ekan biz uni ko'proq vafoli qilish uchun nima qilishimiz kerak ko'proq praktika qilib ko'proq uni o'rganishda işte, davom etishimiz kerak bo'ladi ana endi ikkinchi layfxakka ke keldik ikkinchi layfxak bu slip to'g'ri eshitdinglar işte uxlash uxlash juda muhim nimaga chunki biza nimadir narsa o'rganganimizda miyamiz bilan ish qilamiz ya'ni qo'limiz boshqa narsa emas miyamiz ko'proq ishlaydi chunki o'rganyapmiz bu mental process o, mental process mental bu mental process shuning uchun miyamizga qanaqa qilib quvvat berishi qanaqa qilib kuch berishini o'ylashimiz kerak misol uchun qornimiz yani ochsa mana jismoniy mehnat qildik va charchadik qornimiz ochdi nima qilamiz ovqat yeymiz yoki telefonimizni ishlatdik ishlatdik va uni batareykasi tugadi nima qilamiz zaryadкkа qilamiz xuddi shunaqa biza ham miyamizni qanaqa qilib zaryadka qilishni o'ylashimiz kerak miyamizni zaryadga qilishni eng zo'r yo'li bu uxlashdir uxlagan paytimizda miyamiz dam oladi to'g'ri miya ishlashdan to'xtamaydi ishlayveradi u narsa lekin biza aktivni ishlatmaymiz shunda miyamiz dam oladi shuning uchun o'rganish uchun biza uxlashimiz kerak ya'ni uxlashimiz kerak deganda biza uchun ya'ni hammada har xil bo'ladi bir xillar 10 soat uxlaydi bir xillar sakkiz soat uxlaydi bir xillar besh soat uxlaydi va o'sha yetarli energiyasini en olib oladi mana shu uyquni biz o'zimiz uchun eng идеальный bo'lgan uxlash vaqtini va qachon uxlash misol uchun bir xillar vaqtliroq uxlaydida e, ertalab vaqtli turadi yoki bir xillar kechqurun zo'r ishlaydi kechqurun ishlaydi bir azonga yaqin ikki uchlarda uxlaydida ertalab misol uchun o'nda o'n birda uyg'onadi ya'ni hammada har xil ya'ni sizlar uchun eng mukammal payt va eng mukammal muddatni tanlab olib turib ana o'sha vaqtda uyqudan hech qachon voz kechmasliginglar kerak bo'ladi imtihon paytida ayniqsa o'quvchilar mana bunaqa deb o'ylashadi va man kamroq uxlaman deb ko'proq dars qilaman deb o'ylashadi lekin bu judayam foyda olib kelmaydi sababi miyamiz yetarli darajada energiya olmaganligi uchun yetarli darajada dara zaryadka olmaganligi uchun sizlar min o'n soat 12 soat 15 soatlab dars qilinglar lekin miyamizni uni olish darajasi juda ham pasayadi undan ko'ra biz o'zimiz uchun o'sha aytganimdek mukammal uxlash vaqtini belgilab o'sha paytda uxlasak miyamizni ishlash koeffitsiyenti oshadi ya'ni biz kam narsa kam kamroq dars qilaylik lekin o'sha kam vaqtda qilgan darsimizni hammasini miyamiz oladi misol uchun men uxlaydigan vaqtim 7 soat 6 soat 6-7 soat uxlashim kerak bo'ladi agarda men 6-7 soatdan kam uxlaydigan bo'lsam miyam ozgina karaxt bo'ladi va nima deydi man ochilib olishim ozgina qiyin bo'ladi shuning uchun men 6-7 soat uxlashim kerak va odatda man vaqtli turaman ya'ni ish vaqtim 7, ya'ni ish vaqtim demaylik mani miyam uyg'onish vaqti 7. ya'ni men ertalab 7 da tinch xotirjam o'ylab olaman nima qilish kerak qanaqa qilish kerak nimani qanaqa qilsam bo'ladi deb o'ylayman va bu menga juda katta foyda beradi kun davomida o'sha ertalabki qilgan planim bo'yicha ketaman va man oxirida kunni oxirida judayam bitta produktiv day olgan bo'laman agarda bu narsalar bo'lmaydigan bo'lsa ya'ni man ko'proq uxlab uborsam yoki ozgina uxlaadigan bo'lsam unaqada o'sha kundagi mani prodaktivnisim tushib ketadi endi uchinchi layfhakka o'tamiz uchinchi layfxakimiz e, bu biza o'zimizni veiknisilarimizni bilib olishimiz kerak o'rganayotgan jarayonimizda e misol uchun biza ko'proq nimani o'rganolmayapmiz e, nimada qiynalyapmiz e. grammatikani tushunolmayapmizmi e, yoki muammo bo'lyaptimi yoki ikkalasi ham zo'rda lekin gapirolayamizmi bu narsalarni bilib olishimiz kerak bizani i bilib olishni eng zo'r, e, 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 en zor yo'li bu regular testlarni olib yurish misol uchun bizani o'quv markazimizda e har unit tugaganda biz o'quvchilarimizni imtihon qilamiz imtihondan o'quvchilar qo'rqishadi xuddi buni juda yomon narsa deb, bu shaytondek ko'rishadi aslida bu unaqa narsa emas bu biz uchun reflection yoki feedback vazifasini bajaradi o'qituvchi Okuçu, o'quvchilarni imtihon qiladi-da, natijasini ko'rib turib de, ha demakki bu o'quvchilarim grammatikani zo'r tushunishibdi yoki yo'q grammatikani tushunaolmay qolishibdi yoki so'zlarni yodlashmayotgan ekan demak man bularga boshqacharoq yo'lni topishim kerak so'zini yodlattiradigan yoki reydingi qilishati ko'pchilik tushuna olmayapti demak man retingni ko'proq ustida ishlashim kerak ekan deb o'ziga o'zi reflection qiladi xuddi shunaqa o'quvchilar ham test natijasini просто baliga qiziqish kerak emasda u yerda nimalar xato qildi o'shalarni ko'rish kerak mundoq qaraydi ho'p ha bo'ldi man demak mana bu mavzuni zo'r tushunibman lekin so'zlarni topa aoayaman a man so'zlarni har doim lug'atimga yozib borardimku ha demak men faqat yozib qo'yotgan ekanman Men ularni yodlamayotgan ekanman demak yodlashim kerak ekan yoki yodlagan bo'lishi mumkin misol uchun o'tiradi e, yodlaydi eyli kitobni o'rgani, book degan so'zn o'rgandi kitob book, kitob book deb yodladi lekin imtihon payti kelganda o'sha book so'zi esiga kelmay qoldi ha demakki men boshqacharoq yodlashim kerak ekan Men noto'g'ri usulda yodlayotgan ekanman deydi-da, de. o'ziga o'zi analiz qiladi agarda bu analizni natijasida shu weak pointlarni yana ham nima e, deydi kuchaytirish yoki bularni yo'qotishni yo'lini o'zi topa olsa o'zi o'sha narsalarni tadbiq qiladi agar top olmasa o'qituvchiga boradi ustoz qarang man mana bunaqa yodlayotgandim lekin man xato qildim bu so'z esimga kelmay qoldi nima qilishim kerak deydi o'qituvchi ham keyin qo'ldan kelgancha san mana bunaqa mana bunaqa narsalar qilgin deydida o'zini tavsiyalarini beradi shuning uchun imtihonlardan qo'rqish kerak emas ya'ni bu regular testlardan imtihonlar biz uchun fiedbak vazifasini beradi va bizani zaif nuqtalarimizni bilib olishga yordam beradi shuning uchun doimiy ravishda regular testlarni olib yurish kerak 4-inchi to'rtinchi liyfhakka keldik va bu 4-inchi life hack menga juda katta yordam bergan narsa agarda men ingliz tilini yaxshi bilsam agarda men yaxshi o'qituvchi bo'lsam bu life hack orqali bo'lgan deb o'ylayman bu juda katta ta'sir qilgan deb o'ylayman bu nima Teach what you are learning. o'rganib o'rganayotgan narsalarni boshqalarga ham o'rgatinglar misol uchun ingliz tili kursiga bordin <laughs> borishni boshladinglar beginner darajasini tugatdinglar beginner darajasini tugatdinglar degani bu emizarla bilasizlar present simpleni bilasizlar past simpleni o'rgandinglar degani bo'ladi endi bu narsani silar yon atrofingizdagi ukanlar singlinlar mahalladagi bolalar bo'lishi mumkin jiyanlarinar bo'lishi mumkin bularga o'rgatinglar ya'ni "ke, men senga o'rgataman deyiglar va to be ni o'rgatinglar bu o'rganish jarayonida silar nimaga shunaqa bo'lish kerakligini tushunasizlar misol uchun shu paytgacha deylik he bilan is we bilan ar i bilan m ishlatilishini bilasizlar buni yoddan bilardinglar endi sizlar bu narsani boshqa odamga o'rgatayotganinglarda nimaga shunaqa bo'lishi kerak buni tushunasizlar mana misol uchun oddiy bitta misolni olaylik deylik nima bo'lsin man mister karimovman i am mitr karimov bu yerda man mni ishlatishim kerak nimaga ishlatishim kerak buniolib tashlasam nima bo'ladi Masalan, I Mr. karimov desam bo'lmaydimi buni amerikalik tushunmaydimi tushunadi lekin bu yerda mni funksiyasi bor agarda sizlar dars bersanglar bu nimaga o'sha yerda m bo'lish kerakligini tushunasizlar nimaga bo'lish kerak i bu men degani Mr. karimov Mr. karimov turibdi endi gapni oxiridagi men Mr. karimov man degan manni olib tashlasak man mister karimov nuqta buni tushunadimi odamlar albatta tushunishadi lekin buni to'g'ri bo'lmaganligini bilishadi va buni odamlar kulishadi shuning uchun biza ham ingliz tilida i am mister karimov o'rniga prosta i mir karimov desak xuddi o'zbek tilidagi oxiridagi manni olib tashlagandak bo'lamiz demakki i emni am, mni vazifasi man mister karimovmandigi man ekan xuddi shunaqa izda ham arda ham bo'ladi man bu narsani qachon tushunib yetganman bu narsani man, man kimgadir o'rgatayotgan paytimda o'quvchida savol tug'iladi man mana shu emian ishlatishim shartmi yoki nimaga ishlatishim kerak deydi sizlar o'shanda un tushuntirib berishinglar kerak bo'ladi xuddi shunaqa qolgan mavzularda ham nimaga dumasta das kelishi kerak nimaga going to masta will kelishi kerak uda o'sha narsalarni sizlar kimgadir o'rgatsanglar miyalarni majburlaysizlar ha bu man tushuntirib berishim kerak nimaligi zo'r tushuntirib berishim kerak uning uchun o'zim tushunishim kerak deysizlar va bu narsa sizlarni yanaham ko'proq izlanishga majbur qiladi va o'sha mavzuni sizlar yaxshiroq o'rganib olasizlar ya'ni o'zinglar uchun bu narsa plyus bo'ladi shuning uchun nima o'rganayotgan bo'lsanglar bu narsalarni yaxshilab o'rganib olib oldin keyin boshqalarga ham o'rgatinglar o'shanda yaxshiroq tushunadigan bo'lasizlar ana endi sizlar bilan oxirgi layfhakga kelamiz bu group study to'g'ri e, kimlargadir bitta o'zi yolg'iz e, dars qilish yoqadi yoki o'sha narsada ko'proq foyda oladi lekin aksariyat o'rganuvchilar ya'ni ko'pchilik e, o'rganuvchilarga grupadi ya'ni boshqalar bilan birgalikda yoki gruppa holida dars qilish ya'ni bu man hozir sinf xonadagi o'qituvchi bilan bo'layotgan процесс tushuntirmayapman undan tashqari uyga vazfasini qilayotganda yoki nimadir narsani spekin praktika qilayotganda gruppa bilan qilishni foydalari juda katta bo'ladi nimaga chunki o'zinglarga o'xshagan boshqa odam ham o'sha narsani o'rganyapti va u yerda sizlar muhit yaratasizlar o'rganish uchun muhitni yaratasizlar uyda agarda bitta o'zinglar o'rganadigan dars qiladigan bo'lsanglar bu, e, bu yaxshidir lekin e, ko'p chalg'ishinglar mumkin bo'ladi telefoninglarni misol uchun birdaniga ani telegramdan sms keladi o'qiginglar kelib qoladi yoki e, o'tirdinlar bir hali besh minut ham dars qilmasdan birdaniga suv ichgilar kelib qoladi va e, borib bo'linaveradi bu dars qilish jarayoni uni o'rniga agar sizlar guruh bilan dars qiladigan bo'lsanglar misol uchun kutubxonada bo'lishi mumkin yoki o'zi o'quv markaziga borib o'sha yerdagi dars qilish zonasida boshqa 'rtog'iglar bilan birgalikda uchta to'rtta o'rtog'inglar bilan dars qiladigan bo'lsanglar ular ham dars qilishga kelgan ular ham o'tiribdi dars qilyapti va sizlar uni ko'rasizlar man ham dars qilishim kerak deb dars qilasizlar bu yerda bitta muhit yaratiladi odamlar bir biriga motivatsiya beradi bu orqali e, undan tashqari qaysidir mavzuni tushunmay qolgan bo'lsanglar o'rtog'inglar sizlarga tushuntirib berishi mumkin balki o'sha o'rtog'inglar o'qituvchidan ham zo'r tushuntirib berar sizlarga misol uchun men o'zimdan misol beraman e, bitta ielts guruhimiz bilan birgalikda biza hozir writing temasini ko'ryapmiz e, ieltsdagi writing task on u yerda har xil graflar berilgan bo'ladi bu Bo, graflarni report qilib ya'ni отchet qilib yozib berish kerak bo'ladi buni tushunish sal qiyinroq bo'ladi o'quvchilarga lekin mani bitta o'quvchim zo'r tushundi o'sha narsani narsanid uni endi atrofidagi boshqa o'rtoqlarga tushuntirib beryapti va ular ya'ni men tushuntirganimdan ham ko'ra ko'proq u uni tushuntirganda yaxshiroq tushunishyapti maqsad endi nimadir narsani o'rganish bo'lgandan keyin u o'rtog'idan o'rganadimi yoki boshqasidan o'rganadimi farqi yo'q o'rganyapti maqsadiga erishyapti xuddi shuning uchun gruppta qilishi foydalardan bittasi o'rtog'inglardan ham o'rganib olishingiz mumkin bu jarayonda bitta narsaga e'tibor berish kerak odatda o'rtoqlar kelishishadi bo'ldi mana kuni mana shu paytda kelamiz birgalikda dars de qilamiz deyishadi va o'sha payt kelishadida ketdi e, gaplashishni boshlashadi oradan no karası, gap kengi, de kengi, kengi, 1.5 soat o'tadi mundoq qarasi, kechaga futbol to'g'risida gaplashib o'tirishgan bo'lishadi keyin vay biz dars qilish kelgan edik ediku deyishadida keyin ketdi давай endi dars qilaylik deb bir o'n besh yigirma mincha dars qilib qo'yishadi shuning uchun nima uchun kelinganligini hech qachon ignor qilish kerak emas keldinglar va hamma bilan ko'rishib chiqdinglar bo'ldi давай ana endi o'rtoqlar biza dars qilamiz ho'p yarim soat mana bu narsani e, qaytaramiz ketdi yarim soat qaytariladi besh minut tanaffus qilinglar keyin bo'ldi to'xtatamiz endi давай qaytamiz darsga ana endi mana bu mana bu narsalar bo'yicha shug'ullanamiz deb turib shug'ullanish kerak ya'ni bu yerda odatda bitta lider chiqsa va lider e, bu narsani kontrol qilsa boshqalar ham bu narsaga amal qiladi chunki hamma o'sha yerda dars qilishga yani, kelgan kechagi futbol nima bo'lganini gaplashish uchun emas bu, bu grup de, pomodoro ishlatsanglar bo'ladi pomodoro degani bu e, bitta italiyalik e, inson o'ylab topgan pomodoro bu o'sha pomidordan kelyapti pomidordanmidi chunki pomidor yaxshi ko'rardi okay. e, bu grup sizlar pomodoro grupsiarpomod ishlatsanglar bo'ladi 25 besh minut yoki 20 minut ishinglarn 20 minut yigirma minutdan bo'lib olasizlar 20 minut ish ishni qilasizlar 5 minut dam olasizlar 20 minut yana boshqa ish qilasizlar keyin yana 5 minut dam olasizlar bu orqali miyamiz e, fokus jarayonini faqatgina o'sha ishga qaratgan bo'lamiz va endi miyamiz charchab уже boshqa narsaga chalg'ishni boshlagan paytda tanaffus beramiz e, keyin yana diqqatimizni jamlab turib yana o'sha qilishimiz kerak bo'lgan ishga ahamiyat beramiz Shuning uchun grup mana shunaqangi anu chanklarga bo'lib olib turib Pomodoro md ishlatsanglar yaxshiroq bo'ladi bu lifhalar e, ko'pchilik yoqqan bo'lishi mumkin vo to'g'ri aytyaptilar vo mana shunaqa bo'laredi balki kimlardirlar mundoq yozib olishi mumkin faqat bu yozilgan narsalar bitta chetda qolib ketib qoladi bu narsa qolib ketmasligi uchun bu narsani o'zimizni hayotimizda ishlatishimiz uchun sizlarga yoqqan bitta lifehakni tanlanglar va uni kommentga yozinglar va bu narsani hayotinglarda ishlatib ko'ringlar ya'ni o'rganish jarayonida ishlatib ko'ringlar va ozgina vaqt o'tgandan keyin o'sha şey yozgan kommentinlarga qaytadan feedback yozinglar ya'ni bu e, lifehak sizlarga qanchalik foyda bo'ldi yoki qanchalik bo'lmadi bu narsani yozinglar bu narsa biz uchun juda ham qiziq